Da bir iş var mı ya da? Siz yıllardan boyu maşin setyapsiz, pipa qilyapsiz, mashinchi bolalarga endi o'shan qarta. Sizdan mashin setib olgan yoki bizdan mashin setib olgan? Bizdan ketib qo'ylar. Bizdan mashin setib olganlarmi bu foydalanib qolsin, bu oqsoq maralliq ballam nurg'un mashin satdik emasmi? Bo'ldi. Shularga nima foydalansa? Shu 170 koy qimmatga jiyodim bir tonna sovuq qildim. Haqsizlar. Bakaq berasiz ya, bital bizim setib olasiz berasiz. Yo'q, men unda bital girim buyum setib ol, bital super setib ol, yoki jiyo setib ol demaylar. Unda bo'lsa, shu bizdan mush boladan mashin setib olgan qarindoshlar mush oqsoq maral Epchorsk bo'lamizlar, Yajraqdan bo'lamizlar. Mush yo'lda uytib ketib qolgan bo'lsanglarmi, mayli qo'tin qaqil qo'ysanglarmi. Chiriblar bu oqsoq maral mana Jungoshiyo'ni joyizini yana en joyizin. U ko'rsatmang bo'ldi joyizinda. Joyiza ish shu. Ben dedim Jungoshiyo joyizini yanida Mush bolalar do'koni bor mana. Do'konning ismi illegal tugul avtomobil asrash markazi deb bor mana. Mush do'konga keliblam, jiyodim bir tal mening mashinam maskildigimdan bir tal birang deblam. Bakaga elib vaqtingiz almashtirib bo'lmiz, xo'bishan selib ketsangiz burada bakaqjima jiyoni. Bakaq beramiz ha. Mana birinchi jiyo yapaqal kembag'jima aytmanlar. Ma birimiz so'g'atliq tayyorladik. Bununki altın üzük, demfengoy, tok çaynak, iliq çay çaynak, jiyo. Ma jiyoni pul palitimiz bormi? Ha, ma jiyon pul satamiz. Pul sotgan palit qanday aytdi o'zi? Bizga ham shu 2 nechkolik jiyodan birini setib olsa, bir ton sovuq qilsak bo'ldi. Chaqqanliga mush bir mukofotlar chiqadi. Naqpol, bezgoy naqpol, bezgoy qimmatga bir tal üzük. Andan bu üzükmi chiqmaganliga mushun ishdan chiqib birim chiqadi. Nim chaqsa? Chiqilsa quruq emas. Quruq emas hech qanday. Bir quruq chiqib qolib qolsa, birga uni tilaymiz jima. 1000 koy qaytarmamış. Quruq chiqib qolib qolsa. Shunaqmi? Ha. 1000 koy atimiz naqmaydi. Ondan bar o'yl keyingi o'ylar remote Keyingi o'ylar endi mashina asrash remote qilish o'rnimiz bor. Remote xonangizga qarta nim palitingiz bor. Remote xon qarta shu. Remote xonaga 2 kun desangiz bo'lmaydi. Yo'q, buning 2 kun demaymiz. 2-chi oyning 1-kungacha mashinani haqsiz bo'yan qilib birimiz. 2-chi oy birmi? 2-chi oy birgacha. Saymanni o'zi kelib qolsa haqsiz sep birimiz. Yoki bizni ekaldirib qilib pasakma 10 bo'ladi. Asosiy 2-chi oy birgacha mashina haqsiz remontdan. Haqsiz remont qilamiz. Haqsiz remont taqamaymiz. Ishin bo'ldi, chirjumaylar. Ishchildirman kangra azada, ishchigim azad 15 kishi mashina bemalol tushirib aylanib chiqalaydi. Haqsiz faoliyatidan be vaqtida foydalanib olishing uchun chiqadik. Bo'lsa bir taldan yurak besib gönjü qilib 6 raqamini jiqraq yo'llab bersanglar, mush faoliyatidan, mush haqsiz ishdan foydalanib qolsanglar, anadan keyin bu shu pishenchilik jiyo remont qilmoqmish edi, endi mayad remont qilib bormi yo'qmi, men buni maqsad maraldi uchun. Oqsoq marallik nurg'un mashin satgan bilan mayad remont qilib bor yo'qmi? Men aytdim rasman. Endi bu oqsoq maral o'zimizdan shu to'g'an bilan biz 10 necha yil turiblanmagandan keyin biz uqmadik, mana men uytib baqmadik, remont qilib bormi yo'q uqmaymiz. Shunga Seriqo'yda cho'ng yiza bu yerda cho'qim bor, lekin mayad bor yo'qligini uqmagandan keyin bir shaynimi kuchib tavsiya qildik endi.